Siz tezda quvvatlanadigan, yuqori sifatda tasvirlarga oladigan hamda katta hajmga ega xotirali smartfon izlayapsizmi? Unda Honor 90 smartfoni aynan siz uchun. Ushbu smartfonning akkumulyatori 5000 mAh bo'lib qolmasdan, bundan tashqari 66 wattli Honor Supercharge quvvatlagichi orqali siz 20 daqiqada 54% gacha quvvatlashingiz mumkin. Ana endi siz smartfonni 54% quvvati bilan qanchadan-qancha foydalanishingiz mumkin. Honor smartfonining asosiy kamerasi 200 megapiksel, ultra keng burchakli kamerasi 12 megapiksel va bundan tashqari 2 megapikselli linza bilan jihozlangan. Aytgancha 200 megapikselli tasvirlarni siz high-res rejimida suratga olishingiz mumkin. Smartfonning old kamerasi 50 megapiksel bo'lib, siz chiroyli selfie suratlarini olishingiz mumkin. Honor 90 smartfoniga 8 yadroli Qualcomm Snapdragon 7-chi avlod protsessori o'rnatilgan. Ushbu smartfon ekrani sertifikatlangan ko'zni himoyalash texnologiyasiga ega va ushbu smartfondan siz ko'proq foydalanganingizda ham boshqa smartfonlarga nisbatan ko'zingiz kamroq toliqadi. Va bundan tashqari ushbu smartfonning ekran yangilanish chastotasi 120 Hz. Ushbu smartfonning ekrani 6.7 dyum bo'lib, 1 milliarddan ortiq ranglarni sizga ko'rsatib bera oladi. Bu esa sizga har qanday tasvir va videolarning tiniqligini va ranglarning chuqurligini ko'rsatib bera oladi. Ushbu smartfonning xotira jihatdan 8 ga 256 va 12 ga 512 GB xotiraga ega turlari mavjud bo'ladigan bo'lsa, rang jihatidan esa yarim to'n qora, zumrad yashil va Arktik muz ranglilari mavjud. Agar ushbu smartfonni siz ishonch do'konlaridan xarid qiladigan bo'lsangiz, qulay muddatli to'lov shartlari, shuningdek doimiy bonus va qo'shimchasiga Honor Choice X3 quloqchini sovg'a qilinadi. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.